Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, charchamay. Akalar, mana o'choqli pechkamiz. Xudo xohlasa, tayyor bo'ldi. Materiallari ikkita uyni o'rtasiga qo'yadigan pechkamiz. Orqa oldi to'r. Mana oldi, orqasi to'rli bo'ladi. Mana ham to'rlik, o'tiradigan joyi mana. To'rli qalinlik. Tomi to'rlik bo'ladi mana. Tomi. Yonboshlari, orqa taraf ichidagi polkalari mana ko'k лист dan bo'ladi, 2 2 bo'ladi mana. Orqasida ham mana reshotkalari bo'ladi, mana gullari. Ishimiz xudo xohlasa чёткий. Mana reshotka tushadi, o'ta qilinadi. G'aladoni. Tozalaydigan joyi oldida bitta bo'ladi, orqada bitta bo'ladi. Mana 1.5lik bo'yi bu pechkamizni. Buni без краска 1 450 000 so'm beryapmiz. Kraskasi bilan bo'lsa 1 550 000 so'm beryapmiz. Оптом narxi. Bu narx hech qayerda yo'q. Chaklariga bitta e'tibor berib qo'yasizlar, pechkani chaklariga. O'ta sifatli bo'lib ishlangan ish. Har xil turdagi xohlaganinglarni qilib beramiz. Aloqaga chiqa olasizlar bemalol.